Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hammaga Ramazon muborak bo'lsin. Bugun 28-mart 2023-yil. Abdulaziz akada yana bitta sotiladigan ot bor. Assalomu alaykum va rahmatulloh Abdulaziz aka. Xormay. Tinchmisiz? Yana bir marta. Yana bir marta. Yaxshi yuribsizmi? Omonmisiz? Rahmat. Tinchmisiz? Mashalloh. Jilovni qara aka. Mashalloh. Yu. Otni oyog'ini taqizib qo'y aka, sirg'almam ketyapti. Ha. Lekin bir qarashda bembiga o'xshatib yuborsa-da bembi emas. Shu bembiga uzoqdan o'xshatdim. Endi paypoqlari bir xil, rangi bir xilligi bembiga o'xshab ketadi. Bembiga o'xshab ketar ekan. Ha. Mashalloh. Tarixini beringchi. Buni yoshi aka 6 da bu ya. 6 yashar. Aha. Parodasi qora bayir. Haqiqiy qora bayir. O'zimiz qora bayirlar. Ha, o'zimiz qora bayirlar. Mashalloh. Kuch otladi bular. Zarda sen qara, qamchi kelamiz. Ana. Chopishlar ham emas. Xudo xolasa. Bo'yi nechchi buni? Bu 64. Buni ham bo'yi videoga olingan. O'lchadingizmi? Ha, o'lchangan, tashab qo'yaman. Bo'ldi, videoga o'rtasiga qo'yib yuboramiz montajda. Qo'ysam. 1.64 ekan mana. 1.64. 6 yashar 1.64 qora bayir. Abdulaziz aka otxonasida, O'rta saroyda. Marhamat kelib, ko'rib, narxlab, savdo qilib sotib olishingiz mumkin. Qaranglar. Bu ham aka yosh bo'lagi, vabshe yuvosh. Yuvoshmi? Ha, biroz xarakterini ko'rsatib qo'yaman. Aha. Endi bir Ker otmi nima deyiladi buni rangi? Buni qora to'riq deydi. Qora to'riqmi? Toshkentda mashina qotdi, bir ikkita joyda ko'rdim. Zuliglanib qolgan. Qora zulik deyar ekan. Ha, ha, qora zulik deydi. Ha. Mana oyoqlarda taqasi yo'q aka. Mhm. Mana. Taqasi yo'q. Anaqa qilgan. Paypoqlar baylatgan. Mana. Buni ulog'i bormi? Aka, ulog'i anaqa narsada. Egasi chopib yurgan ot dedi. Hozir endi sezon tugadi. Xarakteriga qaraganda ulog'i yo'q emas aka. Lekin nima desam bo'ladi? Ulog'iga garantiya bermaymiz o'zi. Men ham bir kishidan oldim, ulog'ini ko'rmaganman. Garantiya beradigan narxda olinmagan, narx sal yengilroq olingan. O'shaning uchun ulog'ini aka endi u olgan odamga tandi o'ziga. To'g'ri, to'g'ri. Bo'lsa yutuq, bo'lmasa endi mana jag'larni ham qarang aka. Mana bemalol bitta mushuk ko'rib. Mana aka. Tishlar, mana ot tishlari, mana. Mana shu oxirgi ot tishini kattalashtiryapti. Ko'klamga 6 mana ozoqlar ham kichkina kichkina ko'rdingizmi? Mana shu buyil 6 ga o'tdi ot yosh. 6 yosh. Mashalloh. Ekspertlar sizlarning vaqtingizga keldi. Bitta da ko'pchilik O'zbekistonda ishonaman, ko'pchilik odam otga zo'r tushunadi. Zo'r tushunadi, kommentariyada ham yozishadi. Hamma ot har xil, lekin ba'zi ot yurayotganda oyoqlarini o'ylab bosadi-ku. Ha. Shu otda oyoq oqsoqqa o'xshaydi o'zimga hamda YouTube'da ko'rsam. Lekin biz nasa bo'lsa aytib qo'yamiz, xudo xolasa. Bunaqa oqsoq bor ot masalan. Kambag'al kelib, bizga kelmaydi ham. U bo'lsa o'zingiz olmasangiz ham kerak u. Olmaz, ziyonga tiqadi aka. Defekti bor ot ziyonga tiqadi. Oyoq asosiysi otda oyoqda aka. Oyoqda defekt bo'ldimi? U bo'ldi, ot hech kim unga qiziqmaydi-da, foydada yo'q sizda. To'g'ri. Qiziqib olsangiz, siz yo ziyondasiz, yo tanasida turaveradi-da ot. To'g'ri, to'g'ri. Otni ot qiladigan to'rtta oyog'i. Mana. Mashalloh. Buni laqabini so'ramadimi? Laqabi yo'qmi? Yo'q, laqabi yo'q aka. Laqabi yo'q. Olgan odam o'zi qo'yib olaversin. Mana. 6 yashar qora bayir deyotdilar. Biroq 60 nechchi edi? 64 buni. 64 chiqdi. Videosini qo'yib qo'yamiz. Kallani qarang. Mana, kallalar. Mana.
ekranda ko'rib turibsizlar, chap tarafdagi nomer, ana o'sha mana shu otda egasi Abdulaziz degan telefon raqamlari. Bemalol tortinmasdan qo'ng'iroq qilasizlar. Mana ot yuvosh aka ana. Bu orqadan ham olib qo'yasiz. Mana. Orqalari ham xudo xolasa, sin emas otdi. O'ziga yarasha. Yebichlari zo'r. Ha, yebich aka, yaxshi. O'ziga yarasha. Mana. Bitti kallani tasharkan, yemi yetganda ham narga otlar endi semizku. Ha. Masalan o'yla. Salaligi to'xlikka sho'xlik qiladi ular. Bu bitta kallani tashlaydi aka, ko'tarmaydi. Shu yemi tugagandan keyin keyin kallani ko'taradi. Ha. Bu otlar chosib-chosib yeydi ular baribir ular. Mana. Ye! Masi og'zi qattiqmas, otdi. Og'zi yumshoq haligi. Tortib-tortib to'xtatdim prosta. Mana maysada taqqa sig'inib ketib qoldi boya. Orqa oyoq. O'shanga. Og'zi vash yumshoq aka. Bir tortsangiz mana favoritlarni ko'ring. Mana. Favoritlar. Maşallah. Ko'rib olasizlar. Sardasiz uni bir qarang, qarasiz. Voy. Mana bechora taqiz yo'qligi. Sal g'alib yo'lni qiynadi. Ha. Baholasa, shu otimiz aka. Xayrli bo'lsin. Narxini. Ha. Aka narxini 2650 dollar qo'ydim. 2650 dollar. Ozgina kami bor. Ana. Ozgina kami bor. Narxlar yaqin aytilib, anchadan beri o'zi xaridorlar biladi, o'ylayotgan odamlar ham biladi. Narxini yaqin qo'yayotganmiz. Ko'pchilik Rossiyadan telefon qiladi, juda past narx so'rayapti. Yo'q, unaqa emas. Masalan, biz narxi oldik, yaqin qo'yamiz, xudo xolasa. O'shandan keyin kam bo'lmadik. Savdolar yaxshi yurdi. Yaqin qo'ygan yaxshi ekan aka. To'g'ri. Ancha pul deb o'zingiz ham hali vaqtingiz o'tkazar ekansiz, pulingiz ham ushlab qolar ekanda u. To'g'ri. Qimmatachi. O'zichi odamlar biladi ot narxi qanchaligini. Ha. O'shanga o'zimiz aldasak ham ularni alda olmaymiz-da. To'g'ri, to'g'ri. Hamma gap barakada. Ha, ozda baraka. Xudo xolasi ko'rishaveradi aka. Bo'ldi mana 2650 dollar deyaptilar. 6 yashar Qorabayir 163 64. Xudo xolasi videosi bor, ko'rsanglar bo'ladi. Ot Abdulaziz akada O'rta saroyda. Ekrandagi chap tarafdagi nomer Abdulaziz akani o'zlarining nomerlari bo'ladi. Bemalol qo'ng'iroq qilasizlar. Ko'p so'rashadi mendan, shu Abdulazizning otlari sotilyaptimi deb, sotilib ketadimi? Men endi sizdan bilasiz, ko'p so'ramayman. Yo'q, xudoga shukr aka. Barakasini bersin. Asosiysi edi. Sizni hissangiz ko'p bunda. Ya, rahmat. Rahmat. To'g'risi gap. Ya, rahmat. Barakasi bo'lsin. Ochig'ini aytish kerak. Siz orqali bizni ko'pchilik ko'radi. U aka telefon mana menga keladi, men bilaman-da. Polshadan telefon qilishadi. U Amerikadan turib telefon qildi, Tojikistonlik aka ekan, u ham yaqinda. Ha. Shu boysunga o'xshagan ot qilib berdi u ham. Biz o'zimiz popdan o'tganda bir narsa degan qishloqda yashar ekanlar. U Amerikaga ko'chib ketgan ekan. Vaqtida 200 ta ot olib kirganman O'zbekistonga dedi. Shunday ot oz bo'lgan ekan. O'sha 50 dan baland ekan. Ey, telefon qilayotgan odamlar вообще yana qaydan telefon qildi? Eronlik bola telefon qildi. Eronlik bola. Erondan telefon qildi. Bu ham yosh bola ekan. U ham Erondan telefon qilmadi, o'zi Eron ekan. Men og'anim bilan gaplashtiruvdim, o'shanda ot so'radi dedi. Ikkita ot so'radi. Bembini so'radi u ham. Bembini dostavkasini iloji bo'lmadi. Kelisha olmadi. U aytdi dedi, sen dostavkani gaplash, pulini ayt, bembini narxini olaman dedi. Plus yana bitta ot qo'shib jo'natasan. Ikkita ot qilib jo'nat, yo'l kira arzon tushadi. Keyin o'sha paytda endi BMW'ning savdosi bo'lib turuvdi. Uni unga bergandan keyin konkretni hal qilib berish kerak. Eronga dastavka qo'limdan kelmagani uchun unga bera olmadim. Qozog'istonga so'rashadi, Qozog'istonga chiqarmaganman. Yo'li bo'lsa kerak. Qozog'istonliklar ham ko'p telefon qiladi.
Qozog'istondan ham ot bor, olib kirib ketdik dedi. Ha. Endi narxini kelisha olmaymiz ular bilan. Qozog'istonda ot qimmat ekanda aka. Ha. Bizda masalan ot go'shti arzon. Ha. Eng arzon ot go'sht bizda ot go'shti. Ha, ularda eng qimmat go'sht bizda qo'y go'shti. Ularda eng qimmat go'sht ot go'shti ekan. Eng arzon go'sht qo'y go'shti ekanda. Ha, na bo'ldi ekan. Hisobiga ularda ot qimmat, Qozog'iston otlari qimmat. Tushunarli. Bizda teskarisi qimmat go'sht qo'y go'shti bizda. Ot go'shtini hozir borsang 60 mingdan bir hafta uch yurtda so'ydirasiz. To'g'ri. Mayli. Issiqda bizda hech kim ot go'shti yemaydi. Shunaqa, shunaqa. Asosiysi Toshkent o'zi bo'lsa. Ha. To'g'ri. Shunaqa. Rahmat Abdulaziz aka. Aka, salomat bo'lasiz, sog' bo'lasiz. Ishingizga barakasini bersin. Sog' bo'ling. Keyingi safar ko'rishguncha aka. Sog' bo'ling, rahmat. Hamma ko'rganlarga ham rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.